kimyoviy reaksiya tezligi 21 test 1 mol mis sulfatning suvda yaratilishidan 66 olti issiqlik ajralib chiqadi 1 mol mis sulfat ta suv suvda yaritilishida esa 12 ikki issiqlik yutiladi misulfatdan 5 ta suv kristal gidratini hosil bo'lish jarayoni issiqlik effektini aniqlang demak mis sulfat bu tuz modda ushbu tuz suvda yaratilsa birinchi gidratlanib kristal gidrat ko'rinishiga o'tadi ya'ni mis 5 ta suv ko'rinishiga o'tadi ushbu jarayon uchun ajralib chiqadigan energiya bu gidratlanish energiyasi deyiladi demak bu yerda gidratlanish energiyasi ajralib chiqadi plyus qu bu yerda energiya ajralib chiqishini shunday tushuntirish mumkinki ya'ni misulfat suv bilan qo'shilib suv bilan qo'shilib mis sulfat beshta suv suvni biriktirib oladi o'ziga ya'ni birikish yangi bog'larni hosil bo'lish jarayonida biz bilamizki energiya ajralib chiqadi a o'sha bog'larni uzilishi jarayoni bo'ladigan bo'lsa u yerda energiya yutiladi demak ushbu hosil bo'lgan modda endi kristal panjaralari buzilsa ya'ni mis sulfat kristal panjaralari buzilishda demak bilamizki mis sulfat ionli modda bo'layotgan bo'lsa mis 2+ va sulfat anioni kation va anyionga ajralishi ya'ni bu yerdagi ion bog'lari uzilishi uchun energiya kerak talab etiladi kristal panjarani buzilishi uchun demak ushbu kristal panjarani buzish uchun endi taxminan yozdim ko'p shaklda bo'lmasligi mumkin balkim bu kristal panjarasi Xo'p. ushbu kristal panjarani buzish uchun kristal panjara energiyasi talab etiladi ya'ni ionlarga ajraldi A, yani e bu yerda modda kristallanish energiyasi minus qu ya'ni shu kristal panjarani buzish uchun kerak bo'layotgan energiya mana bu yerda gidratlanish energiyasi va kristal panjara uchun ketgan energiya ikkalasini yig'indisi ushbu jarayondagi energiya bo'ladi ushbu jarayonning energiyasi +66 oltmish olti ajralib chiqadi ya'ni gidratlanish energiyasiga qo'shadigan bo'lsa, kristal panjarani buzilish energiyasini +66 kJ olti kilo issiqlik chiqadi mi sulfatni suvda erishi demak bu degani mana yani bu yerda gidratlanish plyus quv kristal panjarani buzilish uchun minus quv ya'ni yutiladi bu degani gidratlanish energiyasi katta degani mi sulfat uchun gidratlanish energiyasi katta kristallanishdan agar gidratlanish kristallanishdan katta bo'lsa energiya ajralib chiqadi mana plyus quv bo'lib agar kristallanish katta bo'ladigan bo'lsa gidratlanishdan energiya yutiladi biron bir tuzni suvda erishidan demak mi sulfatni suvda eritsak issiqlik ajralib chiqadi ya'ni stakan qizishi mumkin agar boshqa biron bir tuzni suvda eritsak u stakan sovishi mumkin ya'ni energiya yutiladi ho'p endi ushbu jarayonni bildik tushundik endi bizga aytyapti mis sulfat beshta suvni suvda eritganda 12 ikki energiya yutiladi nima sababdan Musulfat 5 ta suv o'zi kristal panjarani buzilishi qoldi tamom ya'ni gidratlanib bo'ldi 5 ta suv bor bu gidret kristal gidrat o'zi gidratlanmaydi agar buni suvga soladigan bo'lsak shunchaki kristal panjaralar buziladi va -12 o'n energiya yutiladi ya'ni mana bu kristallanish energiyasi kristal panjarani buzilish energiyasi -12 o'n ikki teng endi bundan foydalanib mana bu kristal panjarani joyga qo'ysam minus o'n ikkini gidratlanish energiyasini topsam bo'ladi demak plyus xu minus o'n ikki barobar plyus oltmish olti bu yerdan chiqadi x barobar plyus yetmish sakkiz kilojo gidratlanish energiyasi nima degani mi sulfatni o'ziga suv qo'shadigan bo'lsak musulfat sulfat beshta suv kristalla gidratini hosil qilsa mana bu gidratlanishdan chiqadigan energiya +78, ya'ni mana bu energiya +78. shuni so'rayapti bizga m sulfatdan masulfat 5 ta suv hosil bo'lish jarayoni uchun issiqlik effektini toping ya'ni gidratlanish energiyasini demoqchi +78 kJ quvda +78 yetmish sakkiz bo'ladi delta ashda bo'lsa -78. bizda javoblar quvda berilgan o'shaing uchun C variantni olamiz +78 kJ